Opajon, siz mana Navoiyni qayerdansiz? Navoiy shahrini o'zidan ekanlar. Xullas, oyjonisiga "Шейка ngiz ochilib ketyapti, tug'ib qo'yasiz", deb Toshkentda aytishgan ekan. Keyin Navoiyga borib, больница ga yotgan ekanlar. Bularga aytyapman: "Oyisi, endi hali шейка ngiz ochilmay, hali tug'olmay ham qolasiz", deyapman. O'shaning uchun semiz tug'asiz, 3 kilo 800lar, 39-40 haftalikda harakat qilsangiz, шейка ngizni tayyorlab borsangiz, bo'lmasam 40 haftadan ham o'tib ketadi. Rahmat shunchalik. Shundoq kirib keldilar, deb: "Voy, Zulayho opa, anaqa ko'radigan kun bor ekan, nima dedingiz? Va nihoyat ko'rdim." Yo'q, unaqa demadingiz. Butun umrlik orzuyim dedingizmi? Voy, oyijonisi, rahmat, boringizga shukur, sog' bo'ling.